بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسولنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا بقدرتك يا أرحم الراحمين أما بعد السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته قدر لي Do'stlar, birodarlar, bugun ma'lum bir voqea, hodisalar to'g'risida munosabat uchun jonli muloqotga chiqdik. Haq subhanahu va taolo bu suhbatimizni barchalarimizga manfaatli qilsin. Hodisalar to'g'risida turli xil fikrlar orasida biz o'zimiz musulmon shaxsiyat sifatida ba'zi narsalarni munosabatini bildirib qo'yishlikni lozim deb bildik. Misrning sobiq prezidenti, ya'ni o'zi ya'ni demokratik saylovlar natijasida 51.75% ovoz bilan Misrning rahbari raisi sifatida saylangan, keyinchalik 2013-yilda harbiylar to'ntarishi natijasida hukumatdan ag'darilgan va mahkamaga xoin, ya'ni tashqi kuchlarga josuslik qilganlik aybi bilan mahkamaga tortilgan Mursi janoblari vafot topdi. Alloh rahmat qilsin. U o'sha mahkamadagi oxirgi jalsada hushidan ketgan va o'sha yurak xuruji oqibatida vafot topdi degan tashxis qo'yishdi. Va buni ortidan ijtimoiy tarmoqlarda, xossatan o'zbek segmentining orasida u kishiga rahmat tilash, u kishini e'tibor, ehtiromi to'g'risida juda ko'p postlar qo'yildi va tabiiyki kutilgan vaziyatki, mana shu postlarga roddul fe'l sifatida bu odam ihvon bo'lgan, nima uchun ihvonni tarafini olyapti falonchilar degan e'tirozli fikrlar, tashvishli gaplar, har turli mavzuni turli burchaklarga tortqilashlar ko'zda tashlandi. Mana shu holat uchun biz munosabat bildirishlikni xohladik. Bu gaplar ichida ihvon masalasi ham ochiqlanishi kerak. Ihvonlar kim? Ihvon o'zi arabcha so'z, al-ihvanul muslimin yoki al-ihvanul muslimun, musulmon birodarlar nomi bilan tashkil qilingan tashkilot bor. Bu tashkilot rasman faoliyat yuritgan 1926-yilda, meni bilishimcha, bunga asos solgan 20 yoshlik o'sha zamonning, davrning oydin odamlaridan, ziyoli insonlardan Hasanul Banno tarafidan asos solingan tashkilot. Bu tashkilot to'g'risida biroz xulosalarimizni aytamiz. Endi bu Misrdan bizni diyorlarga ham ziyorat uchun kelgan Azharning allomalaridan bo'lgan, mana shu vaziyatlar to'g'risida o'z fikrlarini bildirgan Muhammad Aqqosh degan zot bu to'g'rida ajoyib bir fikrlarni keltirdi. O'sha fikrlarni takrorlamoqchiman. Ya'ni mening ham pozitsiyam xuddi shunday demoqchiman. Ya'ni biz vaziyatga qanday munosabat bildirishimiz kerak? Mana shu munosabatlarda islom odobi, axloqida qanday pozitsiyada turishimiz kerak? U kishi aytdiki, masalan, o'sha gapni men o'zbekchasini aytayin, men ham xuddi shu fikrdaman. Men al-ihvanul muslimun tashkilotiga aloqador emasman. Qandaydir hizblarga, qandaydir jamoalarga umuman aloqam yo'q. Men fikriy ma'noda aqida, e'tiqod, tushuncha, maslak, manhaj ma'nosida ahli sunna val jamoaning mansubi sifatida o'zimni taqdim qilaman va bu taqdimotim fikriy ma'noda ham aqida, e'tiqod, ilmiy asosda ham o'z isbotini qila oladigan darajada taqdimot. Kimgadir ergashish, kimdir gapirdi, shuning uchun men shunaqaman degan ma'noda emas. Shu masalaga ko'ra, demak,
Men qandaydir ihvonul muslimin tashkilotga a'zo bo'lmasam-da, lekin voqealarga jim turib bor haqiqatlarni aytmaydigan tilsiz shayton ham emasman. Musulmon o'laroq mursi janoblaridan ko'ra zulmi mashhur bo'lgan, lekin musulmonligiga zon ma'nosida ishonchimiz bo'lgan odamlar dunyodan o'tsa, vafot topsa rahmat tilashlikka haqqim bor. Bu musulmonning musulmon zimmasidagi burchi sifatida hadis shariflarda kelgan majburiyatimiz deb bilamiz. Albatta, mursi janoblarining musulmon ekanligida shak shubha yo'q. U ahli ilmlardan ekanligida shak shubha yo'q. U kishi o'sha Qohiradagi institutlarni bitirganda ham imtiyozli diplom bilan bitirgan, ya'ni kasbi asli mutaxassisligi hamdasa ilmlari, muhandis o'laroq o'z ya'ni mutaxassisligiga ega inson, qori, murattab qorilardan olim o'zining zamonasida shar'iy bilimlarga yetuk erishgan insonlardan. Siyosiy qarashlari 1977 yillarda Ihvonul Muslimunning ya'ni musulmon birodarlar jamoasining ta'siriga tushgan. Bu kishining musulmon jamoalar, musulmon birodarlar tashkilotining a'zosi o'laroq faoliyat yuritishligini boshlashligi o'sha 77 yillarga to'g'ri keladi. Undan keyin siyosiy jabha o'laroq o'sha Ihvonga a'zo bo'lgan va ihvonni ichida oddiy shaxslardan bo'lmagan, real ma'noda harakatdagi bir qancha ya'ni mansablarni boshqargan, ya'ni maslahat ma'nosida tashkilotning qaynoq faoliyatlarida yetarli darajada faoliyatga ega inson bo'lgan va buni orqasidan mahkum ham bo'lgan, qamalgan, chunki ihvon Misrda bir qancha faoliyat, rasmiy faoliyatlardan keyin taqiqlangani uchun juda katta jamoat o'laroq ihvonga aloqador insonlar qamalgan, o'shalar orasida mursiy janoblari ham qamalgan edi. Keyin 10-chi yillarda butun arab diyorlarida arab bahori nomli proyekt boshlandi. Bu proyektning orqasida pul tikkan tashkilotlarning kim ekanligini bugun bilmagan odam yo'q. Biroz fikri tiniqroq insonlar, vaziyatni yaxshi kuzatgan insonlar o'sha arab bahori nomining ostida juda katta proyekt yotganligi, buning oqibatida iqtisodiy yoki geopolitik rejalar yotganligi, musulmonlarning o'zaro bir-birlarini qonlarini to'kishlari, bular urush olovlarini yoqish uchun tuzilgan katta o'yin ekanligi ma'lum bo'ldi. O'sha o'yinlar mobaynida Misrda ham mana shu o'yinlarning bir parchasi ko'zga ko'ringan edi. Xalq ko'chaga chiqqan edi. Mavjud o'sha paytdagi Muborakni riyosati ostida bo'lgan Misr hukumatini ag'darishlik uchun maydoni tahrir deydi, tahrir maydoni, ozodlik maydonida juda ya'ni piketlar o'sha 10-chi yillardan boshlangan bo'lsa, bu o'sha 11-12 atroflarida katta to'ntarishlar bo'ldi va undan keyin Muborak majbur bo'ldi hukumatni bo'shatishlikka. Keyin har kim o'z ovozini qo'yishligini boshladi. Muhammad Mursi qamoqdan chiqdi va Ihvonul Musliminning a'zosi o'laroq nomzodini qo'yish imkoniyati yo'q, chunki parlamentar sistemalarda parlamentga ovoz uchun o'zini taqdim qilayotgan odamlar qaysidir partiyaning a'zosi ekanligi, xossatan raislik uchun, mamlakatga rais boshqon bo'lishlik uchun nomzodini qo'ygan odamlar qaysidir partiyaning a'zosi bo'lishligi mumkin emas. O'shaning uchun u e'lon qildi: "Men Ihvonga aloqam yo'q. Men qaysidir tashkilotga bog'liq holam yo'q, men xalq nomidan o'zimni nomzodimni qo'yaman" dedi va nomzodda nomzodi
birinchi etapda 25% ularda baraj degan narsa bor. Masalan 10%, 15%, 10%dan ba'zi davlatlarda 15%dan ortiq ovoz bilan yutib chiqsa, o'sha yutuqning orqasidan keyingi ikkinchi etap saylovlarga qatnashish huquqini qo'lga kiritadi. Ana shunday qilib ikkinchi etapda saylovlarda qatnashish nomzodini qo'yish huquqini qo'lga kiritdi va uning saylovi natijasi oqibatida 51.73 adashmagan bo'lsam shunaqa ovoz oldi. Ya'ni partiyalar ko'p, shundan yagona ya'ni iqtidorga parlamentar tizimining iqtidorida bu demokratik usulda, ya'ni bugungi kunning zamonaviy madaniy saylovi ostida 80 nechta ham sandiq o'rnatilgan, shundan 44 tasida g'alaba bilan chiqdi. Va rasman Misrning o'sha demokratik saylovlar oqibatidagi birinchi prezidenti, ya'ni birinchi boshqoni, boshlig'i, raisi deb e'lon qilindi. Va oqibatda keyinchalik iqtisodiy muammolar yuzaga chiqdi. Harbiylar bilan bo'ladigan muomalalarida ba'zi kelishmovchiliklar bo'ldi. Mursiyga atrofida unga yaqin turgan odamlardan qanchalari qattiqroq turishlikni, atrofida bir qancha xoinlar borligini, bularni keskin javobini berishligini talab qilganda bir necha bor shu ya'ni suhbatlarida, jonli muloqotlarida aytdiki, men dedi diktatura ustiga emas, muhabbat ustiga quraman. Odamlarning qalbini qozonishim kerak dedi. Aynan mana shu fikrini siyosatchilar xato deyishdi buni. Chunki o'zining eng yaqinida yurgan, bugungi kunning rasmiy raisi hisoblangan Sisi boshchiligida harbiylar qo'zg'olon ko'tardi. 2013 bo'lsa kerak adashmasam, va bu qo'zg'olonda qo'zg'olonki darba deymiz, ya'ni revolyutsiya, inqilob qilishdi, to'ntarish, davlat to'ntarishi ya'ni amalga oshirishdi. Bu lug'atlarni hammasini istilohi o'ziga yarasha, lekin aynan o'sha to'ntarish, davlat to'ntarishi harbiylar tomonidan amalga oshirildi, qonlar to'kildi va keyin yangitdan nomzodlar qo'yildi. Ikkita nomzod bor edi, boshqa nomzod yo'q. Bittasi Sisi, bittasi harbiylardan yana bir kishi edi. U kishini nomzodi yutqazdi, Sisi g'alaba qozondi. Sisini g'alaba qozonishdan oldin o'sha televideniyalarda chiqib bergan murojaatida savol berishganda aytdiki, men saylanadigan bo'lsam, Ihvonga Misrda joy yo'q dedi. Tabiiy, endi Ihvonul Muslimin haqida to'xtalishimiz kerak. Mursiy janoblarini mana nechinchi 17-iyun kuni vafot topdi. Mahkamada vafot topdi. Men shaxsan o'zim ya'ni Facebook ijtimoiy tarmoqda u kishiga rahmat tilab duo qildim, zolimlar yutqazadi dedim. U kishini yana bir gapi bor edi. La taqtulu usuda biladikum fayakulakum kilabu a'daikum degan gap. Bu endi arab maqollaridan biri, ko'p gapirardi shu gapni. Shuni ham tarjima qilib qo'ydim. Mursiyga aloqador deb. Ya'ni yurtingiz sherlarini o'ldirmang, dushman itlariga yem bo'lasiz degan gap buni hayotiga tegishliroq bir ma'no kasb qilganligi uchun qo'ydim. Endi Ihvon to'g'risida to'xtalishimiz kerak. Ihvonul Muslimin bular bugungi kunda dunyoning bir nechta davlatlari tomonidan terror tashkiloti deb e'lon qilingan. Shaxsan Misrning o'zi, Saudiya, yana boshqa mamlakatlar Ihvon tashkilotini terror tashkiloti deb e'lon qilingan. O'zimizda, Qozog'istonda ham, bizda ham bunga salbiy munosabat bildiriladi. Nima uchun desa, uni men hozir biroz xulosasini gapiraman. Men shaxsan o'zim Ihvonga aloqam yo'q. Biz haqimizda tuhmat qilayotgan odamlarga e'tibor ma'nosida buni aytib qo'yishimiz kerak. Ihvonning faoliyatlarini, siyosiy harakatlarini qo'llab-quvvatlamayman. Nima uchun? Chunki bu harakatlarni to'g'ri deb bilmayman. Qaysi ma'noda? Bu meni diniy qarashlarim e'tiboridan emas, siyosiy qarashlarim e'tiboridan. Diniy qarashlarimiz e'tiboridan biz ahli sunna val jamoaning ijmosiga, sunnat va Qur'onga ergashishimiz kerak bo'lgan insonlar o'laroq bu gapni gapiryapman. Chunki o'sha Ihvonning manhaj strukturasi
asosan siyosatga yo'naltirilgan, siyosat orqali butun islomni dunyoga hokim qilishlik uchun yo'nalishimiz kerak degan harakat, sodda qilib aytganda, lekin buni juda tahlili kerak, tahliliga kirishmaymiz hozir. Ihvondan ajrab chiqqan, Ihvonul Musliminning jamoalarida ilm olib, ta'lim olib, shulardan ta'sirlangan, shularning fikrlari bilan dunyoga nazar tashlagan odamlardan biri shu Taqiyiddin Nabahoniy degan shaxs ham. U kishi ham mana shu fikrlardan ta'sirlanib, keyinchalik o'zi alohida Ihvondan ajrab chiqqan Hizbut Tahrir jamoasiga asos solgan. Bularning ham faoliyatlarini yoqlamaganimdek, endi Ihvonning aqida, e'tiqod, maslak, manhaj masalalariga biroz ilmga aloqador, ularning ichidagi tashkilotdagi odamlarni diniy islom tushunchasidagi fikrlari, faoliyatlari ancha baland aslida. Hizbga solishtiraman desangiz, Hizbut Tahrir jamoasida masalan deylik 10 mingta odam bo'ladigan bo'lsa, 15 mingta johil bo'ladi. Bu kritika qilib gapiryapman. Ularning bittasining jaholati ikkitasiga teng, ya'ni shunaqa darajada johil odamlar. Ya'ni bu Ihvonning bir samarasi o'laroq, Ihvondan ta'sirlanib, haddan oshib ajrab chiqqan hizbiylarning oqibatida shunga o'xshagan vaziyatlarni ko'rishimiz mumkin. Demak, Ihvon qachon dunyo maydonida ko'zga ko'rindi? Yuqorida aytganimizdek, butun islom olamida parokandalik bo'lib turgan, birinchi jahon urushi tugab, Turkiya sultonligi xilofati ag'darilgandan keyin butun islom ummatining yagona fikriga jamlashlik maqsadida Hasan al-Banno ismli shaxs Misrning Ismoiliya kentida kichkina bir uyda 8ta odamning maslahati bilan bu ishni qilamiz deb o'rtaga fikr tashlashgan va bu fikr kichkina uyda, ijaraga olingan uyda boshlanib, keyinchalik shunday ommalashdiki, bularning ommalashishiga sabab bularda islom ummatining qaysi mazhab, qaysi tushuncha, qaysi fikr bo'lishdan qat'iy nazar birdamligini asos qilib olamiz degan g'oyani oldinga surgan edi. Hatto o'sha shia guruhlaridan bo'lgan odamlar ham bularga qo'shilgan. Shia o'zi e'tiqodi, tushunchasi, maslahi, manhaji shia, lekin ahli sunna shia degan tushunchalarni bir chekkaga yig'ishtirib, Ihvon atrofida birlashishimiz kerak deb oyatullohlardan bir qanchalari ta'sirlangan. Misrda boshlangan bu ish keyinchalik Yaman, Falastin, Urdun va boshqa bir qancha islom diyorlarida ommalashgan. Hasan al-Banno aslida tasavvuf namoyandalaridan, sufi inson bo'lgan, ilm, ma'rifatda, da'vat manhajida juda ham yetuk, qobiliyatli insonlardan bo'lgan. Uning da'vati, dastlabki da'vat ko'rinishlari o'sha tasavvufga asoslangan. Ihvonni mutaxassislar ikkiga bo'ladi. Ihvonning olamiy da'vati bor. Butun dunyo musulmonlari islom manfaatlari yo'nalishida bitta manhajda bo'lish kerak deydi. Ikkinchi etapi bor Ihvonni. U siyosiy ma'noda davlatni qo'lga kiritish, bu masalalarga erishish kerak bo'lgan masalalarga davlat qo'lga kiritib shu orqali erishish kerak degan tushuncha. Ulamolar, ya'ni mutaxassislar mana bu tushunchani bu Hasan al-Bannoning fikrlaridan og'ish oqibatida kelib chiqqan deyishadi. Ya'ni keyinchalik jamoat kattalashib ketadi. Jamoatga nisbatan tazyiqlar bu jamoatni sindirishga kuchi yetmaydi va mana bu jamoatning kattaligidan foydalangan ba'zi o'sha imkoniyati bor tashkilotlar buni siyosiylashtirishga, siyosiy manhaj orqali davlatlarni qo'lga kiritishlikka foydalanish uchun yo'naltirganligini aytishadi. Mana bu ikkinchi etap, bu siyosiylashgan etap. Mana shu etapga shaxsan men katta-katta ulamolarning fikrlarini, hatto bu tashkilotning ichida ya'ni ilm olgan, manhaj shakllantirgan, juda katta islomga xizmat qilgan katta-katta ulamolarning ham shu ikkinchi etap
ya'ni ixvonning faoliyatini yoqlamasliklarini aytmoqchiman. O'sha maslakda men ham borman. Ya'ni yoqlamaymiz bunaqangi radikal tushunchalar dindan siyosiy ma'noda foydalanish. Qanaqa siyosiy? Bugungi siyosatga o'ynab, shu bugungi siyosatning ichida davlatga ega bo'lish kabi fikrlar. Mana bu narsalarni ajratib olishimiz kerak. Chunki biz ajratib olmasak, ixvon deganda hammani bitta qopga soladigan bo'lsak, yoki salafiy deganda hammani bitta qopga soladigan bo'lsak, unda yaxshilik bo'lmaydi. O'sha ixvonul musliminning bu tashkilot o'sha siyosiylashligiga sabablardan biri nima desa, salafiy tushunchalarning ixvon orasiga kiritilishligi degan ulamolar. Salafiy tushunchalar nima? Salafiy tushunchalarda radikallik bor. Radikallik nima? Meni fikrimga kirsang kirding, qabul qilsang qabul qilding, bo'lmasa senga men muxolifman degan tushuncha. Boshlanishi unaqa emas edi. Hasan al-Banna sufiy odam bo'lgan, tasavvufning namoyandasi bo'lgan, tahajjudni tark qilmaydigan odam bo'lgan, zikri, virdi doim tazkiyasi mavjud bo'lgan va unga nisbatan suyqas qilinganda u o'sha zikrda bo'lgan odamlardan bo'lgan. Ya'ni men nima demoqchiman? Mana bu tushunchalarni hammasini bir qolipdan ya'ni bir qolipdan chiqarib tushunmaslik kerak. Umumiy ma'noda biz kengroq fikrlashimiz kerak. Keyinchalik bu tashkilotni rasman bu Hasan al-Bannoning tashkiloti boshlanishi, keyinchalik bu tashkilotning kattalaridan biri Said Qutb bo'lgan. Alloh rahmat qilsin, u kishi ham zindonda vafot topgan, to'g'rirog'i e'dom qilingan. O'sha husni muborak davrida buni o'ldirilgan, ya'ni husni muborak deyishimdan Anvar Pasha davrida. Nomlarda chalkashib ketib qolsak, buni ushlab olib qiyshaytirishmasin. Ismlarda ba'zan xato ketib qolishimiz mumkin. Va Hasan al-Bannoni o'zini ham o'sha hukumatning polisi ko'chada turgan joyida otib tashlagan. O'ligini, ya'ni shahid bo'lgan zotni vafot topgan joyida 2 kun 3 kun hech kim ola olmagan. Xullas juda katta vaziyat bo'lgan. Ba'zi ulamolarning gapi bor. Qul qullik uchun qurbonliklar bo'ladi. Buni hamma tan oladi. Lekin hur yashash uchun ham nima uchun qurbonlik bo'lmaydi? Albatta buning uchun ham bir qancha narsalardan voz kechish kerak. Qurbonlik deganda faqat odamning o'limini aytilmayapti. Yaxshilikka yetish uchun nimadandir voz kechish kerak. Alloh taolo Qur'oni Karimda lan tanalul birra hatta tunfiqu mimma tuhibbun va ma tunfiqu min khayrin fa innalloha bihi alim degan. Yaxshilikka hargiz erisha olmaysiz o'zingiz yoqtirgan narsalarni tark qilmaguncha, infoq qilmaguncha. O'zingiz yaxshi ko'rgan narsalarni bermaguncha siz yaxshilikka erisha olmaysiz. Maishatdan sokin obro'li hayotdan rohat farog'atdan voz kechasiz. Allohning roziligi uchun da'vo odamiga aylanasiz. Ana o'shandan keyin sizga Alloh subhanahu va taolo nusratlar ato qiladi. Bu ma'nodagi gaplar. Hasan al-Banna o'sha maishat hayotlaridan ko'ra ummat uchun bir xizmat qilaman degan da'vo bilan chiqqan. Keyin ming afsuslar bo'lsinki, bu go'zal da'voni siyosiylashtirib, turli xil vaziyatga olib kelib qo'yishgan. O'sha 2010-yildan keyin boshlangan bu to'ntarishlar, katta arab bahori nomi bilan boshlangan inqiloblarda Misrda eng katta rolni o'ynagan jamoalar Ixvon hisoblanadi. Ixvonning bu harakatlariga qizig'i Nur jamoasi bor Misrda, salafiylik deyiladi. Ularni qaytadan yana ustidan inqilob qilib Mursiyni riyosatdan olishgan paytida Nur jamoati, salafiylik jamoasi bunga qo'llab-quvvatladi. Hatto o'sha Birlashgan Arab Amirligi, Saudiya hukumati katta miqdorda pul ajratdi, Sisini tarafini olishdi. Siyosiy o'yinlar bular. Men bu siyosiy o'yinlarda ya'ni islomni bunday o'yinlarga o'ynatishlik qadar past ishlarni yoqlamayman. Islom bu olamiy, umumbashariy din, bu zamonaning faqat shu davriga tegishli yoki mana shu hukumatga aloqador mavzu emas.
1400 yillik tarixi va qiyomatga qadar kelajagi bo'lgan din. O'shaning uchun biz qiyomatga qadar kelajagi bo'lgan dinni ma'lum bir voqea, ma'lum bir hududdagi siyosiy narsalarga qurbon qilishlikdan o'zimizni saqlashimiz kerak. Aslida bu natijada inson o'zi qurbon bo'lib ketadi. Shundan Alloh subhanahu va taolodan panoh so'rashimiz kerak. Din olamiy, umumbashariy va kelajakka qadar g'olib bo'lib boradigan din hisoblanadi. Endi shu ihvon haqidagi tushunchamizni bilib oldik. Bugun terror tashkiloti sifatida Misrda xosatan juda qattiq qaraladi. Ihvonlar bugungi kunda zindonlarni to'ldirib yotibdi. Albatta bu fikriy qarashlarga, men fikriy qarashlar uchun kimnidir qamalishi, jinoyatchi deb e'lon qilinishi degan toifalarni ham tarafdor emasman. Fikriy qarashlar insonning inson o'laroq individ, ya'ni yakka shaxs sifatida haqqi bor narsalardan. Har qanday fikrga ega bo'lishingiz mumkin. O'sha aytayotganimiz, Hizb-ut Tahrir ham har qanday fikrga ega bo'lishi mumkin. Ihvon har qanday fikrga ega bo'lishi mumkin. Salafiylar shaxsiy fikrga ega bo'lishi mumkin. Lekin o'sha fikrlarini mana shunga san ham ergashishing kerak deyishlarida din masalasi yuzaga chiqadi. Unga ergashishlik uchun endi oyat va hadislarga murojaat qilib, u orqali biz mavzuni isbotlashimiz kerak. Isbotlay ololmasak, shaxsiy fikr sifatida sizni kallangizda yoki qalbingizda qolaverish kerak. Hizbga aloqador bo'lgan odamlarni ham juda ko'pchiliklari mana shu nuqtada nima mavzuga aralashib qolganlarini bilishmaydi. Shaxsiy fikrni din deb o'rtaga taqdim qilishadi shu. Unday emas, din shaxsiy fikrdan iborat emas. Dinning o'zini asoslari bor. Bu Hizb jamoalarini bugungi kundagi da'vatchisiman degan yaqinda bahs qildik. Ikkinchi bahsni kutib o'tiribmiz, nimagadir javob yo'q. O'sha haqida ham so'rashyapti. O'sha joyda bir qiziq gapni gapirib ketdi. Islom manbalari nima deganda, Qur'on sunnatdan keyin ijmo haqiga kelganda, ijmomish, faqat sahobalarning ijmosimish. Bu gapni hech kim gapirmagan tarixda. Ijmo masalasi biroz ixtilofli masala, lekin faqat sahobalar ijmo qilgan ijmogina ijmo hisoblanadi desa, islom dinini tarixiy bir masala qilib ko'tarib qo'yish kerak bo'ladi unda. Faqat sahobalar ijmo qilgan masaladan keyin dunyoda milliardlab masala chiqib ketdi. Sahobalarning tushlariga kirmagan masalalar chiqib ketdi hozir. U masalalarga kimning ijmosini biz qidiramiz? Bu Hizb-ut Tahrirning nodon da'vatchilari, ilmga aloqasi yo'q, shariatni yaxshi tushunmaydigan, matnni oyog'ini osmondan qilib o'qib, tarjimani enasining qarindoshlaridan ijaraga olib kelib tarjima qiladiganlarga shaxsiy fikrlarini din deb ergashligimiz noto'g'ri. Bu odamlarga omonat sifatida iymoningiz taqozo qilgan dinni berishligingiz to'g'ri emas. O'sha ma'noda bu biz hattoki ihvon masalalarida ihvonga o'xshagan jamoatlarning siyosiylashgan va bu tashkilotning oqibatida biz davlatga ega bo'lishimiz kerak degan tushunchalarga qarshi o'laroq fikr bildirishlikdan o'zimizni orqaga tortmasligimiz kerak. Lekin o'sha ihvondagi ihvonga aloqador bo'lgan odamlar vafot topsa, ularni Alloh rahmat qilsin, ularga zulm qilinsa, ularga zulm qilinyapti deyishlikdan ham chekinmasligimiz kerak. Chunki biz nohaqlikni ko'rsak, unga sukut saqlaydigan shayton emasmiz. Haqni gapiramiz. Bizga nisbatan haqni gapirmayapti deganlarga yaxshi e'tibor qarating, ular haq degan kalimada o'zlarining tashvishlarini nomlab olishgan. Siz dunyodagi hamma haqiqatlarni gapirsangiz ham, ularning tashvishlari bir ikkitasini qorni og'riyotgan, o'shalarning qorni og'riyotganligini gapirmaganingizcha sizni haqiqatni gapiryapti demaydi ular. Faqat o'sha qorni og'riganini gapirganingizda ani endi haqni gapirdi deydi. Unaqa emaski. Men shunday haqlarni, shunday haqiqatlarni gapiryapmanki, Mahmud o'tirgan joyida tizzalari qaltirab ketyapti. Shu abrori qamab qo'ymasa bo'ldi endi deyapti. Haqni shunaqa darajada gapirganligimdan qo'rqib ketyapti. U men gapiryapman, u eshitib qo'rqib ketyapti. Ha, haqni gapirishlikning mezonini biz kimdandir olmaymiz.
ixvon to'g'risida bo'lsa ham, salafiylar to'g'risida bo'lsa ham, hizbiylar to'g'risida bo'lsa ham, xusumat shaxsiy bo'lishdan qat'iy nazar haq kelgan paytida gapirishimiz kerak, adolatli tura bilishimiz kerak. Qur'oni Karimda Alloh subhanahu va taolo xusumatchiga nisbatan, dushmanlarga nisbatan ham, dushmanlarga nisbatan ham adolatda turinglar degan. I'dilu huwa aqrabu littaqwa degan. Adolat qilinglar mana shu taqvoga eng yaqin yo'l. Mana shu haqiqiy Allohning roziligi uchun tashlangan qadam deydi. Dushman bo'lganda ham haqiqatni e'tirof qilish kerak. Ixvon ahli sunnadanmi degan gaplarni ba'zi ulamolar aytadi. Ixvonning ilmiy manhaji aksariyati masalan Shofiiy, Hanafi, Hanbali, Maliki mazhablariga xilof ish qilishmaydi. Aqidada ko'plari Ash'ariy yoki Maturidiy yoki Salaf, salafiy ma'nolariga nisbatan fikr ma'noda mansub ekanlarini aytishadi. Lekin ularning manhajiy harakatlari, ya'ni maslaklari, faoliyatlari siyosiy. Ana shu siyosiy maslak manhajlarida biz qo'shiladigan manhaj ko'rmaymiz. Chunki islom ummatining boshida xilofat o'rnatishimiz kerak, riyosatni qo'lga olishimiz kerak degan buyruq yo'q. Mana shu mavzuda biz Mahmudga ikkinchi bahs uchun randavu tashadik. Haligacha javob yo'q. Menimcha endi javob bermasa kerak. Bechara bu zarbalardan keyin reanimatsiyaga tushganga o'xshaydi. O'tdan hali omon chiqadimi yo'qmi bilmadik. E'tibor berayotgan bo'lsanglar, boshida 15 edi, hozir 95 ga chiqdik. Alhamdulillah robbil alamin. Ko'pchilik bildi. Ya'ni biz bu masalalarni ham inshaalloh o'rni kelganda yana qaytadan bu bahsni e'lonini qilamiz. Demak, qadrli birodarlar, ixvon masalasi biz ixvon manhajiga, maslagiga mansub odam emasmiz. Lekin ixvonga aloqador bo'lgan keyinchalik bu Misrga riyosatni Misr hukumatini qo'lga kiritgan Mursiy va uning jamoalariga qilingan nohaq adolatsizliklarga qarshimiz. Buni aytishdan hech qachon chekinmaymiz. Mana haqni aytish kerak bo'lgan gaplardan biri. Yana biz O'zbekiston diyorini ichida turib gapiryapmiz. Bu gaplarni shu Mahmudga o'xshaganlar Misrga borib gapira olarmikin? Bir aytinglar, so'ranglar. Turkiya yuribdi, Turkiyada ekanligini aytmayapti. Turkiyaning hukumati haqida aytgan gaplarini Turkiya agar tasdiqlab eplasa, uni ushlab o'tkazishadi yoki boshqa ish qilishadi. Mening taxminim bo'yicha, menga yetgan ba'zi xabarlarga ko'ra, tasdiqlanmagan xabarlar Shvetsiyaga o'xshagan davlatlardan boshpana olgan Mahmud. Bu albatta buni bekordan bekorga aytib qo'ymaymiz. Shuning uchun xohlagan mamlakatlariga kirib chiqib yuribdi. Endi agar tasdiqlansa shu xabar, Shvetsiyadan siyosiy boshpana olganligi tasdiqlansa, Mahmud bugungi kunda o'zbek zabon musulmonlari ichida Hizbut Tahrir jamoasiga a'zo bo'lgan super quloqlardan bo'ladi. Super 5 yulduzlik quloq bo'ladi. 5 ta yulduzi bor quloq. Chunki Shvetsiyaga o'xshagan Yevropa mamlakatlari bunga siyosiy boshpana bergan bo'lsa, siyosiy boshpana uchun qo'yilgan shartlari bor. O'sha shartlarni amalga oshirayotgan bo'ladi bu. Endi bu kimga osilayotgan bo'lsa, bilingki, o'sha odamlar haqiqiy ma'noda islom ummatiga kerakli odamlar. O'sha islom ummatiga kerakli odamlarga osilishligidan bilingki, zakazlarni amalga oshiryapti odamlar. Shuning uchun birodarlar, mavzuyimizni umumiy qisqa muxtasar xulosasi shu. Alloh subhanahu va taolo Mursiy janoblarini rahmatiga olgan bo'lsin. Ixvonul muslimin tarafdori emasmiz. U manhaj, u maslakka biz mansub emasmiz. Ahli sunna val jamoaning 1400 yillik karvoniga aloqador deb bilamiz o'zimizni. Mana shu karvonda, mana shu manhajda biz yurtimizni islom yurti, islom diyori ekanligini,
doim ta'kidlaymiz, bu diyordagi musulmonlar kofir deyayotgan, bu diyorda yashayotgan musulmonlarni dorul kufrda yashayapti deyayotganlarga har doim qarshi turamiz va bu qarshiligimiz ular vafot topsa Alloh rahmat qilsin deyishimizni oldini olmaydi. Alloh subhanahu va taolo bu suhbatlarimizni barchamizga o'zi manfaatli qilgan bo'lsin. Endi biroz savol javoblarga o'tamiz. Asrga biroz bor bizda.